Meni cennetlerge yetaklen juftim. Baxtimdan lol qolsin hatto xurlar ham. İkki dünya seving, o'ksitmang ko'nglim. Tahsin aytsin toki farishtalar ham. Meni cennetlerge yetaklen juftim. Namozim bo'lmasin dünya deb qazo. O'rgating Qur'onni, qabrim nurlansin. Toki jahannamda olmayin jazo. Menga jannatlarni anglating juftim, neki bo'lsa birga yengaylik doim. Tek qotmasin, sajdaga egilsin jismim. Sajdada turaylik, oxiratda ham. Meni jahannamdan asrang imonim, toki qovrilmasin o'tda bu tanim. Doim Alloh uchun seving bu qalbim, bizni Alloh suysin, shu meni baxtim. Bizga jannatda ham toli yor bo'lsin, qolsin ortimizdan solih farzandlar. O'rgating ularga namoz Qur'onni, oxirat rahmati axir tilaymiz.